Xitoy заводской дробилка so'ragan akalarimiz uchun Xitoyning заводской дробилка laridan olib kelib qo'yganmiz. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Xohlasalar, O'zbekistonniki bor, 2 million so'mdan qilib beramiz. Sifatlari zo'r. Buni ham 5 kilovatli motorlarda, kulchatorlari bor variantida, kulchatorlari bor, o'chirib yoqsanglar bo'ladi. Motorlari toza 5 kilovatli, sifati yaxshi buni ham. Xo'p, endi ko'pchilik YouTube'da 2 million 400, 2 million 500 mingdan O'zbekistonnikini ham sotishyapti. Mana sizlarga O'zbekistonniki emas, 100% Xitoynikini 2 million 400 ming so'mdan aksiya narxida qilib qo'yamiz. 200 dollardan do'konimizga kelib turib xarid qilsanglar bo'ladi. Сетка larni ko'rib turganlaringda, mana shu katta, kichkina сетка lar bor, komplektida bonkerlari bor. Pichoqlariga kelgan bo'lsa, Xitoy zavod pichoqlarida qo'yilgan. Sifati zo'r buni. O'zbekistonnikiga solishtirmaysizlar, O'zbekistonnikida ancha yaxshi variantda. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar, kelishtirib, чётко narxlarda qilib beramiz. Доставка larimiz Toshkent shahar bo'yicha tekin, viloyatlarga kelishilgan holatlarda. Motorlarga ham original RAF motor, datchiklari bor motordan qo'yilgan, mana ko'rib turganlaringdek 3,5 ming оборот. Sifatlari zo'r bo'lgan дробилка mizni atiga 2 million 400 ming so'mdan do'konimizga kelib turib xarid qilsanglar bo'ladi. Buni biz 2 million so'mdan qilib beramiz. Sifati zo'r, xudo xohlasa, suv qo'yasizlarmi, don, xashi, hammasini maydalab beradi, akalar. Sifati zo'r bo'lgan дробилка larimizdan kelib turib xarid qilsanglar bo'ladi. Atiga 2 million 400 ming so'mdan. O'zbekistonnikiga solishtirmaysizlar, akalar, O'zbekistonnikidan ancha aqlli bu narsa. Baribir Xitoy Xitoy narsa. O'zbekistonniki baribir o'zimiz qo'l bola yashaganmiz. Mana краска larni ko'rib turganlaringda ham, краска lariga ham faqat original краска lardan sepilgan, ishlatilgan bo'ladi. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, доставка lari bilan qilib beramiz. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xo'p. O'zbekiston bilan Xitoy varianti. Mana Xitoy variantimiz, bu O'zbekiston varianti, akalar. Bemalol solishtirib ko'raverasizlar. Sifati zo'r. Mana sifatlari, orqalarida ham, качество lari ham, краска lari ham toza zavod narsani xarid qilsanglar bo'ladi 2 million 400 dan.